Voy, yanami, yana politsiya uchadi boru. Yukdan shunday chiqyapmiz a. Ha, qaranglar, Dilshod akam kallalarini ko'rdi-yu. Orqamdan yur, orqamdan, Qo'li tushadi. orqamdan, orqamdan yur, Nima bo'ldi. bo'ladi endi? Ha, qaranglar, mana bu yerga qo'yildi. Yashirin. Hozir dokumentlarni oldi, Tekshiryapti. tekshiryapti. Aka nimaga gapiryapti? Oynadan chiqqanimizga. Aka, jinniroqmisiz, nima qildingiz? 15 ga ukam, давай ketdi. Jiddiy tekshiryapti o'zi ham. Pistoletlarni ko'rasan. Akalar, BMW mototsiklet yurar ekan boru. Ha, Pistoletini pistolet. o'ng Ha. tomonda. Mana Belgiyani politsiyalari qanaqa yuradi? 120 yevro. Opa. Orqadagi odam uchun alohida. Короче, bizani qo'yib yubordi. Ha, qarang, ha, qaranglar. Orqamizdan boyagi politsiya kuzatib yuribdi. Iltimos dedi, to'g'ri o'sha portga boringlar dedi. Yes dedim, bo'l. Biz o'zimiz shari aylanmoqchi. Kelyapti orqamiz. A, bo'ldi, ketdi. Mana, o'tib ketdi, o'tib ketdi. Bo'ldi, endi aylanaveramiz. Endi aylanaveramiz.